Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, efirda hudud yangiliklar informatsion dasturi, studiyada Qizibek To'xtarova. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zosi Anna Qilichova Gursan Ahmedovna xalq deputatlari Beruniy tumani kengashi faoliyatini namunali yo'lga qo'yish borasida amalga oshirilishi belgilangan vazifalar yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Bu haqda tuman hokimligi axborot xizmati xabar berdi. Beruniy tuman hokimligining katta majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zosi Gulistan Anna Qilichova hamda tumandagi sektor rahbarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va xalq deputatlari, tuman kengash deputatlari, tuman hokim o'rinbosarlari shu bilan birgalikda korxona tashkilot rahbarlari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Senator va deputatlar uchrashuvini tuman hokimining birinchi o'rinbosari Sirojiddin Atamuratov ochib berdi va olib bordi. Yangi parlament va hukumatning kelgusi 5 yildagi faoliyatining pirovard maqsadi O'zbekistonda yashayotgan ko'p millatli xalqimiz hayotini yuksaltirishdan iborat bo'lishi shart. Shu munosabat bilan deputatlarimizga murojaat qilib shuni aytmoqchiman. Saylovoldi uchrashuvlarda aholi tomonidan ko'tarilgan dolzarb masalalarni hal etish bo'yicha aniq dastur va yo'l xaritasini ishlab chiqish hamda ularni mutasaddi idoralar bilan hamkorlikda to'liq amalga oshirish zarur. Aks holda sizlarga ishonch bildirgan saylovchilar oldida deputatning obro'si bo'lmaydi, partiyaning mavqeyi tushib ketadi. Chunki bugun xalqimizning tafakkuri ham, dunyoqarashi ham, talab va ehtiyojlari ham butunlay o'zgargan. Xalqimiz hammadan zirak va ulug'dir. Hammamizga qanoat bag'ishlagan davlatimiz rahbarining parlamentga yo'llagan murojaatnomasi bilan so'z boshlagan senator tumandagi barcha deputatlarning o'z huquq va majburiyatlarini sidqidildan bajarishga chorladi. Tumanimiz deputatlari mana shu murojaatnoma bo'yicha va umuman shu yaqinda mana shu joriy yilda qabul qilingan muhtaram prezidentimiz tomonidan qabul qilingan hujjatlar va vazirlar mahkamasi tomonidan qabul qilingan hujjatlar bo'yicha tumanimiz aholisining muammolarini o'rgangan holda deputatlik faoliyatini boshlagan edilar. Lekin mana shu bugungi bo'lib o'tgan shu muloqot davomida, shu tadbir davomida yanada ular o'zlarining oldilariga aniq maqsad va vazifalarni belgilab oldilar va shu maqsadlar bo'yicha, mana shu rejalar bo'yicha o'zlarining ishlarini, vazifalarini bir yuqori saviyada olib borishlariga bu katta yordam beradi deb o'ylayman. Mana shu bugungi tadbir bu yilgi yangi O'zbekistonning yangi saylovlari natijasida shakllangan mana shu yangi parlament, Oliy Majlis, viloyatlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari va mahalliy kengash deputatlari uchun bu juda katta bir qulaylik yaratilganligi bizni xursand qildi. Va kelgusida mana shu oldimizga biz belgilab oldik. Mana bizning hududimizga bekitilgan senatorimiz, hurmatli ustozimiz Gulistan Ahmedovna bilan birgalikda ish olib borib, shu kelgusi 5 yildagi o'zimizning deputatlik faoliyatimizni xalqimizning ishonchini oqlash darajasida olib borishga biz harakat qilamiz va butun bilimimizni, shu kuchimizni shu maqsad yo'lida sarflaymiz deb o'ylayman. Va barcha deputatlar ham bugun shu bugungi bo'lib o'tgan tadbirdan mana shunday bir xulosalarga kelib, o'z oldilariga amaliy ishlarni, vazifalarni qo'yib oldilar. Oliy Majlis Senati a'zosi davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan ichki va tashqi siyosatda birinchi navbatda deputatlar kamarbasta bo'lishini ta'kidladilar. Shuningdek, senator Gulistan Anna Qilichova deputatlarning fuqarolarni o'z huquqlaridan foydalanishni, ayniqsa o'ziga zarur bo'lgan qonunlarni yaxshi bilishi va qonun doirasida ish yuritishi lozimligini, prezidentimiz va xalq o'rtasida deputatlar ko'prik bo'lishlari kerakligini aytdilar. Bugun tumanimizga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zosi Anna Qilichova Gulistan Ahmedovna tashrif buyurib, tumanimizdan saylangan deputatlar, mahalliy kengash deputatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari bilan uchrashib, ularga tavsiyalar berib, ular bilan muloqotda bo'ldi. Ushbu muloqot juda ham samarali bo'ldi deb o'ylayman. Mana shu muloqot davomida muhtaram prezidentimizning mana shu joriy yil, bu yil yangi parlamentga qilgan tarixiy murojaatnomalariga to'xtalib o'tib, unda deputatlarga muhtaram prezidentimizning bergan topshiriqlari va mana shu murojaatnomadagi yo'nalishlar bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib va bu bo'yicha qanday ishlar amalga oshirishimiz lozimligini bizga ko'pgina
tavsiyalar orqali tushuntirib berdilar. Bugun deputat xonasida o'tirish emas, balki xalq ichiga kirib borib, ularning ma'naviy, siyosiy, huquqiy jihatdan faolligini oshirish bo'yicha tinmasdan faoliyat yuritishlari zarur. Yig'ilishda so'zga chiqqan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputati Munavvara Qurbonbayeva Prezidentimiz tomonidan parlamentga yo'llangan murojaatnomasi va deputatlarga yuklatilgan vazifalar haqida gapirib, kelajakda jonajon O'zbekistonimizning gullab yashnashida o'zlarining munosib hissalarini qo'shish zarurligini ta'kidladi. Shu o'rinda yana bir o'tkir haqiqat aytib o'tishimiz joiz. Prezidentimizning Oliy Majlis Senatining birinchi majlisida ta'kidlanganlaridek, senator bu avvalo xalq va davlat ishonchini qozongan inson. U chuqur bilim va boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan, tinimsiz mehnat qilib tashabbus ko'rsatib yashaydigan xalq manfaatlarini doimo birinchi o'ringa qo'yib, o'z taqdirini el-yurt taqdiri bilan chambarchas bog'liq holda ko'radigan shaxsdir. Bugungi o'tkazilgan yig'ilish ham mana shu tamoyillarni o'z ichiga olgan holda deputatlarga qator vazifalarni belgilab berdi. Veteran jangchilar va nogironlar birlashmasi tashkil topganining 26 yilligi hamda jangchilarning Afg'onistondan chiqarilganining 31 yilligi mamlakatimizning barcha joylarida keng nishonlandi. Vatan ravnaqi, el-yurt, odamlar manfaatini o'ylab, ezgu maqsad yo'lida fidoilarcha xizmat qilganlarning zahmatli mehnati, aziz xotirasi yillar asrlar o'tsa-da unutilmaydi. Aksincha ular avlodlar tomonidan minnatdorchilik ila yodga olinadi. Buyuk xizmatlari e'tirof etiladi. Beruniy tumanida veteran jangchilar va nogironlar birlashmasi tashkil topganining 26 yilligi hamda jangchilarni Afg'onistondan chiqarilganining 31 yilligiga bag'ishlangan keng ko'lamdagi tadbirlar o'tkazilayotgani fikrimizga yaqqol dalil bo'la oladi. Kuni kecha shunday tadbirlarning yana bittasi Beruniy tumanidagi Motamsaro ona haykali hamda Baynan Milal jangchi harbiylar xotirasiga bag'ishlab o'rnatilgan monument maydonida bo'lib o'tdi. Tadbirda Beruniy tuman hokim o'rinbosari Sirojiddin Muratov, veteranlar, halok bo'lgan harbiylar oilasi va mutasaddi korxona tashkilot rahbarlari hamda keng jamoatchilik vakillari, shuningdek yoshlar ishtirok etdilar. Beruniy tuman hokim o'rinbosari Sirojiddin Muratov so'zga chiqib, o'z nutqida tinchlik bebaho ne'mat, osoyishta zamonga dorulomon kunlarga yetib kelishda halok bo'lgan jangchi harbiylar xotirasi doimo muqaddas ekanligiga alohida urg'u berib o'tdi. Shuningdek, tadbirda ishtirok etayotgan veteranlar davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan adolona siyosatdan, Afg'on urushi qatnashchilari va ularning oila a'zolariga qaratilgan e'tibordan mamnun ekanligini bildirdilar. Qo'shni davlat hududida martlarcha halok bo'lgan vatandoshlarimiz xotirasiga Qur'on tilovat qilindi hamda xotirasi yodga olindi. Shundan so'ng tadbir munosabati bilan Motamsaro ona haykali poyiga tuman hokimligi, O'zbekiston jangchi faxriylari va nogironlar veteran birlashmasi Beruniy tumani bo'limi nomidan gulchambarlar qo'yildi. Shuningdek, Beruniy tuman hududidagi Afg'onistonda halok bo'lgan jangchilar xotirasiga barpo etilgan majmuaga gulchambarlar qo'yilib, Baynan Milal jangchi faxriylar xotirasi yodga olindi. Gul qo'yish marosimidan so'ng bir piyola choy ustida jangchi veteranlar tinchligimizga shukronalar aytdilar. Tadbir so'ngida O'zbekiston jangchi faxriylari va nogironlari veteran birlashmasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani bo'limi tomonidan veteran jangchilarga medallar topshirildi. Tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan konsert dasturi tashkil qilingani barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Sobiq jangchilar xotirasida ruhiy kechinmalar azobini hech narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi. Vatanimiz tinchligi uchun kurashgan mard insonlar oldida xalqimiz hamisha ta'zimda. Davlatimiz rahbari tomonidan har tomonlama yoshlarga berilayotgan e'tibor, ularga yaratib berilayotgan sharoitlar davlat siyosati darajasida ekanligi barchani quvontirmoqda. Har qanday davlat mas'ul amaldorlari yoshlar bilan suhbat o'tkazib, ularning sharoitlarini, muammolarini o'rganib, ularni hal qilib kelmoqda. Beruniy tumanidagi yoshlarning bugungi faoliyati va qiziqishlari bilan yaqindan tanishish, ularning hayotini o'rganish, qiynayotgan muammolarni aniqlash va hal qilish maqsadida Beruniy tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i 3-sektor rahbari Atabek Abdirov Maxtumquli ovul fuqarolar yig'ini hududida uyushmagan yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Sektor rahbari mamlakatimizda yoshlar siyosatida amalga oshirilayotgan sohalarga to'xtalib, bugunning yoshlari eng baxtli va bilimli yoshlardir deya aytib o'tdi. Uchrashuv davomida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan hudud yoshlarining muammo va murojaatlari tinglandi. Shuningdek, mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashish istagini bildirgan yoshlar, tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish yoki bank krediti asosida chorvachilik sohasini yo'lga qo'yish ishlarini boshlamoqchi bo'lgan yoshlardan murojaatlar kelib tushdi. Muammo va murojaatlar katta kichikligiga qaramasdan rahbar oldida o'z yechimini kutadi. Bugungi yoshlarimiz tomonidan aytilgan har bir murojaatga vaqtida e'tibor qaratilsa, o'ylaymizki, ko'zlagan maqsadimizga erishgan bo'lamiz.
Uchrashuvda ishtirokchilar tomonidan bildirilgan murojaatlar va fikr-mulohazalar yuzasidan tegishli korxona va tashkilot mas'ullari tomonidan o'z muddatlarida chora ko'rish bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi. Uchrashuv davomida O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman kengashi raisi Ruslan Etchanov yoshlarga orzu-umidlarini ro'yobga chiqarishlarda ko'maklashish, bandligini ta'minlash, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bo'yicha tumanda qilinayotgan ishlar, yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar xususida axborot berdi. Mazkur uchrashuv davomida 3-sektor rahbari sixonalar tashkil qilishni tumandagi Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan tomorqalardan borib o'rganish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berdi. Maxtumquli hududidagi yoshlarni sixonalarni qanday tashkil etish va ishlatish bo'yicha ko'nikmalarga ega bo'lish maqsadida sayohat uyushtirish borasida zarur ko'rsatmalar berdi. Darvoqa, uchrashuv yakunida birinchi marta fuqarolik pasportiga ega bo'layotgan yoshlarga shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar topshirildi. Bu O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar bo'limiga qarashli Qoraqalpog'iston Respublikasi akademik litseyiga 6 nafar 9-sinf bitiruvchilarining hujjatlari rasmiylashtirish uchun ro'yxatga olindi. Beruniy tumani davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i Anvar Kenjayev Shimom ovul fuqarolar yig'ini hududidagi yoshlar bilan uchrashdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019-yil 27-dekabrdagi yoshlar bilan uchrashuvida berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha bajarilayotgan ishlar yuzasidan qisqacha to'xtalib, bugungi kundagi ishsizlik muammosini hal qilish bo'yicha o'z takliflarini berdi. Uchrashuv dastavvalda 4-sektor rahbari o'z so'zida O'zbekistonda prezidentimiz tomonidan berilayotgan alohida e'tibor va g'amxo'rliklar haqida gapirib, bunday ishlar shunchaki bo'lmayotgani, qilinayotgan har bir amal zamirida yoshlarning kelajagi mujassamligini eslatish barobarida biz ham prezidentimiz aytganlaridek doimo sizlar bilan olg'a intilmog'imiz lozim deya ta'kidladi. Uchrashuv davomida tuman yoshlardan tushgan bir qator taklif va muammolar ko'rib chiqildi va ijobiy hal etildi. Shuningdek, har bir murojaatga uchrashuvda ishtirok etgan daxldor tashkilotlar rahbarlari tomonidan munosabat bildirildi. Shimom ovul fuqarolar yig'ini hududidagi ishsiz va bo'sh yurgan yoshlarning muammolarini o'rgandi. Chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik, fermer xo'jaliklarini tashkil qilish bo'yicha davlat tomonidan beriladigan imtiyozlarni tushuntirib o'tdi. Tomorqa yerlardan unumli foydalanish, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha qanday yordam zarur bo'lsa, sektor rahbari amaliy yordam berishga doim tayyorligini aytib o'tdi. Uchrashuv so'ngida 14 nafar yoshning bandligi ta'minlandi. Shimom ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 5 tashabbus loyihasi asosida tashkil qilingan kutubxona fondiga 80 ta badiiy asarlar va kompyuter jamlanmasi berildi. Shu o'rinda yoshlarga qarata bir so'z aytsak, har bir narsani yaratish insonning o'z qo'lida. Ishsiz bo'lish ham, ish bilan band bo'lish ham. Hayotimiz va lug'atimizdan avvalo boqimandalik so'zini chiqarib, o'rniga ishbilarmonlik so'zini qo'yib harakat qilsak, o'rgansak, izlansak, hayotimiz biz istagandan-da farovon va chiroyli bo'ladi. Tumani Shimom Ofeyida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Men Shimom Ofeyida kutubxona 5 tashabbus bo'yicha prezidentimizning kutubxona ochayotgan edim. Shunga Davlat soliq inspeksiyasining boshlig'i menga kutubxonadan uchun kitoblar va kompyuter sovg'a qildi. Ularga katta rahmat. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar oldida turgan muammolarni aniqlash, ularning yechimida o'z vaqtida ko'mak berishdan iborat. Bunday uchrashuv va tadbirlar yoshlarga bo'lgan munosabat, yoshlarga doir davlat siyosatini amalga oshirishdagi harakat mujassam. 2019 yil 27-dekabrda muhtaram prezidentimiz Al-Xorazmiy maktabda yoshlarga yo'llagan murojaatida 2020 yili yoshlar siyosatida tub burilish yili bo'ladi deya ta'kidlagan edi. 2020 yil 17 yanvarda Respublika ishchi guruhi tumanimizga tashrifida 4-sektor tomonidan 22 yoshlarga va bitta maktabga sport anjomlari sovg'a qilindi. Masalan, bugun mana Shimom ovul fuqarolar yig'inida yoshlar bilan uchrashuvda 14 ta yoshlar ish bilan ta'minlandi. U Shimom ofisining binosida joylashgan kutubxonaga 80 dan ortiq badiiy kitoblar va bitta kompyuter anjomlari sovg'a qilindi. Sifatli ta'lim faqat o'qituvchiga bog'liq emas. Nega deysizmi? Bilim uchun poydevorni maktabda muallim qo'yadi. U go'yoki me'mor, bezakchi, bolani to'g'ri yo'lga boshlovchi mutaxassisdir. Muallim o'z kasbining ustasi bo'lsa, ta'lim sifati ham o'sadi. Ammo tasavvur qiling, bolaning xotirasi parishon, tushkun kayfiyatda bo'lsa-yu, o'qituvchi ming jonini koyayotganidan nima naf?
Fanlardan o'zlashtirishi past bo'lgan o'quvchilarning darslarni yaxshi o'zlashtirmasligiga faqat o'qituvchi aybdor emas. O'quvchidagi bunday holatga aksariyat hollarda oiladagi tushunmovchiliklar sabab bo'ladi. Bola ota-onasi bilan yaxshi munosabatda bo'lib, ertalab yaxshi kayfiyatda uydan chiqsagina darsda chin ma'noda quloq soladi. Demak, ta'lim sifatini oshishida ota-onaning ham ishtiroki muhim va bu ishtirok ota-onalar majlislarda hozir bo'lish bilan ado etilmaydi. Umuman maktablarda joriy qilinayotgan oiladagi ijtimoiy psixologik muhitni sog'lomlashtirish oiladagi munosabatlarning bola o'zgarishiga ta'sir loyihasi ham shu maqsadga kiritilgan. Kunigacha Beruniy tumani 42 sonli maktabda ushbu loyiha doirasida Beruniy tumani maktab amaliyotchi psixologlari ishtirokida amaliy seminar tashkil etildi. Bu seminar treningimizda oila, ota-ona va bola o'rtasidagi sog'lom muhitni yaratish uchun qo'limizdan kelgancha treninglardan, mashg'ulotlardan foydalandik. Bu oldimizga qo'ygan maqsadimizga erisha oldik deb o'ylaymiz. Maktabimizda ham mana shunday nosog'lom oilalar farzandlari bilan mana shu treninglardan foydalangan holda o'z ishimizni olib boryapmiz. Dasturning maqsadi ota-onalarda farzand tarbiyasi bo'yicha ko'nikma hosil qilish va rivojlantirish, bolaning psixologik salomatligini mustahkamlash hamda oilaning farovonligini yaxshilashga qaratilgan. Seminar davomida maktab amaliyotchi psixologlari salbiy ijtimoiy tabiiy omillar, zo'ravonlik, jinoyatchilik, o'quv motivatsiyasining pasayishi kabi holatlarning paydo bo'lishining oldini olishga qaratilgan bir qancha metodlar bilan tanishtirildi. Bugun maktab psixolog oldida ko'p vazifalar turibdi. U test va treninglar o'tkazishi, iqtidorli yoki past o'zlashtiruvchi xulqi o'zgarayotgan maktab ichki qonunlariga bo'ysunmayotgan o'quvchilar bilan suhbatlashishi, so'ngra xulosasi asosida o'qituvchi va ota-onalarga yo'nalish berishi, maktabdagi psixologik muhitni yaxshilashga erishishi zarur. Tashkil qilingan mazkur seminar maktab amaliyotchi psixologlari va ota-onalar uchun o'quvchilar ruhiyatidagi o'zgarishlarni o'z vaqtida aniqlash va to'g'ri yo'nalish berish uchun yana bir tajriba maktabi bo'ldi deyish mumkin. Mana bugun doimiy harakatdagi maktab amaliyotchi psixologlarining o'quv seminarida qatnashyapmiz. Bu o'quv seminar mavzusi oilalardagi ijtimoiy psixologik muhitni sog'lomlashtirish, oiladagi munosabatlarning bola o'zlashtirishiga ta'siri mavzusiga doir mashg'ulotlar bo'lib o'tdi. Bu seminar treningdan olgan taassurotlarimiz juda katta, sababi maktab amaliyotchi psixologlari juda katta tayyorlanishgan. Bu qatnashuvchilarni yaxshi qiziqtira oldi. Biz bu mashg'ulotda turli xil treninglarni o'tkazib ko'rdik va ularda qatnashdik. Xiva tumanida joylashgan 7-chi son umumiy o'rta ta'lim maktabida tajribali o'qituvchilar talaygina. Ular o'quvchilarni bilimli, savodxon, ma'naviy barkamol bo'lib yetishida samarali mehnat qilishmoqda. Ingliz tili fani o'qituvchisi Baltayev O'tkirbek ham ushbu maktabning tajribali o'qituvchilar qatoridandir. U saboq berayotgan 5-chi B sinf o'quvchilari Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludiga bag'ishlanib, ikki buyuk siymo mavzusida tadbir o'tkazildi. Unda maktab pedagog jamoasi, ota-onalar hamda o'quvchilar ishtirok etishdi. Tadbir davomida Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur ijodiga mansub she'r qo'shiqlar, sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Umrini xalqiga bergan xalq sevar. Ellarga yoshdek maqbul kitobi, jahonda nur sochgan Hamza kitobi. Ota-onalar farzandini zukko, hozirjavob va bilimdon qilib tarbiyalagan Baltayev O'tkirbek ustoziga minnatdorchilik bildirishdi. O'qituvchilar va murabbiylarning mas'uliyatli, ammo sharafli mehnatini bir mashalaga qiyoslash mumkin. O'quvchilar esa ushbu mashaladan yo'lchi yulduz sifatida foydalanib, vatan taraqqiyoti va yurt ravnaqiga ulkan hissa qo'shishlari mumkin. Bir so'z bilan aytganda, ikki buyuk siymo tadbiri nafaqat o'quvchilarda, balki ota-onalarda ham unutilmas taassurot qoldirdi. Yuzoq Zahiriddin Muhammad Bobur, sarishtay va andisha ko'nglimga zinhor, uzoq Zahiriddin Muhammad Bobur. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz hozircha ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. O'zingizni va atrofdagilarni ehtiyot qiling.